Erkinlikni gapirganni asta jarga itarishar. Tili yolg'on so'zlaganni hokim qilib ko'tarishar. Nochorlikda yashasa nahot Temuriy nasli, o'zbek o'zbekni essa, shumi adolat asli? Kresloda o'tirganlar bo'lavermaydi daho, gaplaringiz qog'ozlarda, qani adolat, bobo? Bu muttaham amaldorlar to'ldirganda qog'ozni uyatda tappi yoqib kutib yashasak yozni. Erkinlik berib asli puli borga yoqdingiz, bu bechora qora xalqni nima berib boqdingiz? Orttirgani farzandlari, bor yo'g'i boyligi, nimasiga yetadi davlati bergan oyligi? Ko'paymoqda yildan yilga yana yolg'on va'dalar, xalq rizqin cho'qib yegan o'laksaxo'r qarg'alar. Bilaman, bir kun meni podvalda oqar qonim, shu xalqimni o'ylasam kuyib ketadi jonim. Jonim achir, o'zbekman, belbog'i bor belida, o'lib ketsam roziman haqiqatni yo'lida. Siz kelsangiz, qarang, bobo, toshda gullar o'sadi. Bu muttaham amaldorlar ko'zingizni to'sadi. Archa ekib yo'llarga ayri tirab suyaydi. Qaysi ahmoq latokni ohak suvga bo'yaydi? Qo'lingizdan kelsa agar, ko'chama-ko'cha yuring, xalq dardini tinglagani qishloqlarga bir kiring. Asli hayot qandayligin ana shunda ko'rasiz. Nochor qolgan xalqingizni dardin shunda bilasiz. Og'riq boru davo yo'q. Har bir kelgan sadoda haqiqatni izlamang, haqiqat yo'q dunyoda. Kresloda o'tirganlar bo'lavermaydi daho, gaplaringiz qog'ozlarda, qani adolat, bobo?